Bugun dengizga sayohatimiz rejada yo'q edi. Seni rejalaring bo'yicha meni ishim bor. Orqangdagi nima? Nima orqamdagi? Bu cho'kkan kemami? Ichida nima bor? Hozir ko'ramiz. Va ichida 16 temir va 16 lapis qolgan mayda-chuyda. Nima mayda-chuyda bo'ladi? Sen menga qara. Bu meni boyligim. Hozir cho'kib ketdi, yaramas. Suvni tagidan ko'tarib olib chiqishga ko'p vaqt ketdi. Ha, mayli. Bugun biz mana shunaqa lucky bloklarni sindirishimiz kerak. Sen tayyormisan? Ha, albatta. Men doim tayyor bo'lganman. Men sendan so'ramoqchi edim, tayyormisan deb. Nima deyapsan? Yorib berman. Xullas, boshlaymiz. Nimagadir men bularni ololmayapman. Mayli, men o'zim sindiraveraman. Buning oldini esa survivalga o'tish kerak. Survivalga ham o'tdim. Endi sen kuzatasan, men sindiraman. Men birinchi bo'lib ana shu lucky blokni sindiramiz. Va sindiramiz. Bundan hozir bu yerda bo'lganimda aniq o'lardim. Omadsiz bo'lasanda men sindirganimni aniq tushardim, bacha. Sen o'zi nimaga dengizga qarayapsan? Boshqa kema yo'qmi deb hujum qilishgan. Mana bu kemani uzata olmayapman. Qara, lava ko'li. Lava ko'li, sen aniq cheatlarsiz o'ynayapsan. Lava ko'li, dengiz, cho'kkan qayiq. Cheatni sen ishlatasan, pachoq. Undan ko'ra bor lucky blokingni sindir, men dengizga uzatyapman. Mayli. Endi biz mana bu ikkalasini sindiramiz. Bulardan esa yoqdi meni yoqdi. Bu odam emas ekan, bu mayli. Navbat yetib keldi. Mana buni sindiraman. Qishloqqa sindirdim. Bundan ko'rshapalaklar o'sib chiqdi. Ha, mayli. Mana bunisini ham sindiramiz. Va uycha paydo qildi qishloqqa. Yo, zo'r-ku. Mayli, kiramiz bu uychaga. Nimalar bor ekan? Bu kutubxonani uyi ekan, bu esa yonib ketyapti. Yo'q, bu yerda ovqat cheksiz ekan. Qishloqqa menga ham 1-2 ta kerak edi o'zi ham. Cho'chqa go'shti emas. Mana. Nimagadir mana bo'ldi, olindi, ketdim. Men yoqilib ketyapman-ku. Mayli. Yana sindirayapman qishloqqa. Bundan esa nima bu? Bu anaqa Bedwarsdagi narsa bu. Ha, bo'ldi, tushundim. Bu anaqa o'xshaydi. Yotoq bor menimcha buning ichida. Shundaymi? Yo'q. Spas. Hozir o'zim ko'raman. Rostdan yo'q ekan. Mayli. Yana sindiramiz. Bu safar nima tusharkan? Va buni bildim. Boyagi multfilm o'yinda. Pachoq, bu men yaratgan ssenariy bu. Sen o'sha ssenariylaringga tilingni chaynab yubordingmi? B. Nima deyapsan o'zing? Mayli. Keyingi lucky blokni sindiryapman qishloqqa. Sindirsam bu yerda sandiq bor ekan. Sandiq ichida non. Bitta temir. Nimaga osilib ketdi? Yana sindiryapman qishloqqa. Bu safar esa o'lyapman desam, bu yana nimasi bo'ldi qishloqqa? Buni kattaligini qora tuynukmi bu nimada? Yo, men paydo qildim buni. Sen emas, ahmoq. Bu kalamushcha qayerdan paydo bo'ldi endi? Bu kalamush emasmi? Enderman bu. Kalamushmi deyap? Bu enderman ekan-ku bu. Aytdim, pachoq, aytsam ishonmaysan. Pachoq, mayli. Bu safar mana bu qudratlirog'ini sindiramiz. Va bunda qishloq yonyapsanmi? Bitta jon. Rostdan bitta jon. Hozir o'laman. Pachoqali, sen pachoqsan-da. Qishloqi, sen mabodo dengizchi emasmiding? Endi bob qoldidan dengizga chiqmasligim mumkin. Endi dengizchilikdan kechaman, senikini kuzatgim kelib qoldi. Ha, mayli, baribir shogirdsan-da. Nima deysan, shogirdim? Hech nima. Mayli, buni sindiramiz va kuzatamiz. Menga effekt berdi. 27 soniyaga berildi bu.
Meni yurakchalarim tez to'lyapti. Yaxshi. Mayli, bu unchalik ham qiziq emas ekan. Endi mana buni sindiramiz va bu har doimgidek bir nima qurib berdi. Buning ichiga qanday chiqsa bo'ladi? Mana bu yerdan chiqsa bo'lar ekan. Hozir chiqib ko'rsataman. Tez chiqamiz. Mana bu yerlarda sandiq bor ekan. Porox bor ekan. Tepada esa menimcha hech nima yo'q edi. Bu Lucky bloklar bilan bitta shahar qurib yuborsa bo'ladi. Qara, har bitta sariq Lucky blok bir nimalar quryapti. Ko'lga o'xshab ko'ryapmanmi? Yo'q. Unda ko'ryapman, logikani ishlatsak-chi. Logikangga seni qarab bu yerda uy bor ekan. Sandiqda esa yo'q, bu menga kerak bo'ladi. Tosh aslahalar. Olib olamiz bolta bilan. Mayli, qilichni ham olamiz. Asqotib qoladi. Endi buni kiyib olamiz. Har ehtimolga qarshi himoya bo'ladi. Uyni tashqarisi esa umuman yaxshi emas. Mayli, keyingisini sindiramiz va bunda nima bu? Eshigi qani buni eshigi? Mayli, buni ichida hech narsa yo'q shekilli-da. Shuning uchun biz endi mana buni sindiramiz. Bunda esa bedrock degani bu endi keyingi Lucky blok. Mana bu Lucky blokning vaqti keldi. Bu redstone. Bu esa bu boyagi takrorlanar ekan bu yerda qishloqi. Aytdim, ishonmaysan. Bu yerda esa qattiq urish effekti berilibdi. Qishloqqa vaynaga o'tdi hozir. Zo'r narsa ko'rsataman. Nima? Sen kasbingni o'zgartirdingmi? Bu yana kim bo'ldi? Mana bu yerda ana bu narsalar ko'p ekanda, shunga yoqib qoldi menga. Yo'q, shunga baliqchi bo'ldingmi endi? Nima qilay, tirikchilikda. Sen o'sha tirikchiligingga aytuvdim. Mayli, effekt ketib qoldi onasini endi. Keyingi Lucky blokdan esa bu yaxshi narsalar. Keyingi Lucky blokdan esa bu yana bitta uycha. Bunga esa men kirib ko'rgandekman, lekin ko'rmagan ekanman, adashyapman. Pechka bor ekan. Pechka, bu narsalar, sandiq eng muhimi. Sandiqni ochsak bitta kirka turgan bo'ladi. Kirka esa bizga umuman kerak emas. Yana sandiq bor ekan. Buning ichida bitta olmos, bitta zumrad, bitta oltin. Ajoyib narsalar. Endi biz bu yerdan sakrashimiz kerak. Sakrayman qishloqi. Menimcha aniq o'lasaroq bu yerdan sakrasak. Qarab tur, shu gaping uchun sakraymanmi? O'lmadim, ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim, men uzoqdaman sendan. Yana qayoqqa ketib qolding? Mayli. 46-Lucky blokni sindiramiz va bundan sal qolsa meni bosib ketardi bu narsa. Temir bor ekan. Temir deysanmi? Yaxshi-ku. Navbat bunga keldi va bundan nimadir bu. Bu qafasda bir nimalarni saqlashyapti. Hozir shuni tekshirib ko'raman. Qafasning ichida bitta olmos blok bor ekan. Aytdim-ku. Tez sindirishimiz kerak bu yog'iga. Vaqtdan oz qoldi. Minecraft qotib. Bu nima bu eng zo'r Lucky blok shu. Olmos, temir hammasi shu yerda qishloqi. Biz boymiz. Yo, bu uyni kattaligiga qara. Bu shunchaki zo'r bu. Bu vizualida kerak bo'ladi-da bu. To'g'ri aytasan qishloqim, mayli. Endi biz Lucky bloklarni tez sindirishimiz kerak. Tezlikni juda ham oshirib yuborishimiz kerak. Bu spawner. Yomon. Mayli. Bu yerdan sakrab o'ta olamanmi? Obuna bo'lasiz, sakrab o'ta olsam. Sakrab o'taldim, obuna bo'linglar, iltimos. Axir biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Bu Herobrine chaqiryapti. Herobrine menimcha kelmaydi-yu. Bu esa bu borgan sari bir qiziqlashadi, bir sekinlashadi. Bu yana qanaqasi bo'ldi? Mayli. Sandiqda oltin olma bor ekan, yaxshi. Bochkasida yo'q. Sandig'ida esa
ovqat bor ekan, go'shtli. Ha, mayli. Navbat ana shunga yetib keldi va bundan temir hammasini ochib tashlaymiz. Bu umuman qiziqarsiz ekan. Bundan blokmi? Yo'q, bundan ko'mirli bir nima haykal. Bu esa menga tezlik effektini qo'shdi. Bu haykal ekan, taxta ko'targan. Mayli. Bu esa olmos, blok, bu esa temir. Bu qurtchalar yana qayerdan keldi? Mayli. Men bulardan 40 barobar tezroqman. Kirkada sindiraman shekilli. Yana bu boylikni olishim kerak. Mayli. Tez yuguramiz biz. Ular bizga hech qachon yeta olmaydi. Bu yerlardan ham o'tib ketaman. Toshbaqa, siz o'ynayapsanmi? Ha, mayli. Tez sindirishimiz kerak. Bundan esa bizga ikkita bok tushdi. Bundan 3 qanaqadir. Bu narsa nimadan yasalardi? Bilmadim bu narsani, lekin men shu narsani yasa olmayman. Minecraft. Bu yerda spawner bor ekan. Bu yerda esa biz chiqib ketishimiz kerak. Mana bunaqa verstak bilan chiqib ketamiz bu yerdan. Tez chiqishimiz kerak va bu yerda uycha qanaqadir sandig'ida esa tez ko'rsatib o'taman hammaga. Mana sandiqlar. Mana yana sakrab bu yerdan chiqib ketamiz va buni ham sindiramiz. Bunda qanaqa effekt bu? Bu effekt emas, daraja shekilli-da. Yana bundan. Bular jonga tegdi-ku, hech narsa qilmay. Mayli, olmos blok. Bu hech nima. Men bularni eng zo'r deb yurgandim, lekin umuman yaroqsiz ekan bular. Yana paydo qildimi? Sandig'ida esa boyagidek narsalar. Olovli hech narsa qila olmaskan. G'irt shaharcha bo'ldi-ku, buncha bular ko'p. Qarang, hammasi ajoyib. Mana meni narsalarim. Shu joyda hammaga xayr deb qolaman. Like bloklar ajoyib ekan. Mana shaharcha qilib tashladik. Bu bot kerak bo'lsa, bu bot bilmadim qayerdan olishdi. Mayli, men ham ochig'i taxminan modda yuklab olgandim. Shu qiziq chiqib qoldi. Mayli. Hammaga xayr, yoqqan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar, kommentariyaga esa o'z fikringizni yozib keting. Keyingi videolar nima haqida bo'lsin? Iltimos videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling, 100 ta bo'lishimiz kerak. Iltimos, qancha harakat qildim men sizlar uchun. Iltimos. To'g'ri aytyapti-mi? Men uchun ham obuna bo'lib qo'yinglar, qishloqqa silo deb yozinglar kommentga. Mayli, hammaga xayr, sizlar bilan Frostmine bo'ldi. Iltimos obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni ko'rasizmi? Video